Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli dinleyiciler, görüşler. İstiklal günlüğü haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşı alımız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şark Türkistan ve dünyadaki bulu vatkan gün tertiptiki haberlerine huzurunla olsunumuz. Kanalımızda dıktanlar ekranımızı bozsun. Amerika bilen Xitay'nın Alyaska'daki keskin söhbeti ahırlaştı. 18 Mart Amerika'nın Alyaska ştatidagi Anchorage şehirde başlangan Amerika-Xitay söhbeti keskin toqunuşqa sahne boldi. Fransiya xalqaro radiosining xabarida bildirilishicha Amerika-Xitay 2 kunlik söhbetining oxirgi qismi yepiq söhbet bilan oxirlashgan. Amerika-Xitay Alyaska söhbeti payshanba kuni boshlangandan keyin juma kuni ikki taraf eng oxirgi söhbet bosqichiga kirgan bo'lib, söhbetning oxiri yepiq holatda o'tkazildi. Amerika bu söhbetning mo'ljaldagidagi qiyin bo'lganligini aytdi. Xitay bo'lsa suhbatning ijobiy bo'lganligini bildirdi. Amerika prezidenti Biden tashqi ishlar ministri Blinkenning suhbatdagi ifodasini maqtadi. Bildirilishicha Amerika davlat bexatarlik maslahatchisi Sullivan suhbatni qiyin va ochiq oshkora bo'ldi deb sifatlagan. Tashqi ishlar ministri Blinken bo'lsa suhbat garchi jiddiy kayfiyatda davomlashgan bo'lsa-mu, ammo Iran, Shimoliy Koreya va klimat qatorliq sohalarda o'zaro manfaat yetkazish to'g'risida ochiq oshkora suhbatlashganligini bildirdi. Tashqi ishlar ministri Blinken suhbatda Xitoyning Sharqiy Turkistondagi Uyg'urlarni keng ko'lamda bostirish qilmishini, shundaqli Hong Kong, Tibet va Tayvan masalasini qayta ta'kidlagan. Shundaqli bularning Xitoyning ichki ishlari emasligini ta'kidlagan. Hamda Xitoyga Amerika iqtisod, savdo va texnika sohasida amerikalik ishchilar va korxonachilarning manfaatini qo'g'dashni qaror qildi deb ta'kidlagan. Xitoy vakili Yang Jiechi Amerikaning Xitoyning ichki ishlariga aralashishiga qat'iy qarshi turganligini bildirib, Amerika soğuk münasebetler urushi psixikasidan voz kechishi kerak degan. Blinken o'zining 100 dan ortiq davlatning diplomatiya amaldorlari bilan o'tkazgan suhbatiga asosan, uning anglaganlarining Yang Jiechining so'ziga butunlay o'xshamaydiganligini qayta-qayta o'tirg'a qo'yib, xalqaro jamiyatning Amerikaning dunyo sahnasiga qayta kelganligini qarshi olganligini bildirgan. Blinken axborot vositalariga qilgan so'zida bu masalalarda Xitoy bilan asosliq talash-tortishlik nuqtalarini bilgan holda bir yerga jam bo'ldik. Uchqini aytganda biz bu masalalarni ochiq oshkora va bevosita o'tirg'a qo'yganimizda ansiz javobga erishishimiz hayron qolarlik ish emas edi deganlarni bildirdi. Yang Jiechi Amerika amaldorlarining so'zlariga diplomatiyalik qoidadan chetnigan holda ochiq bilan javob berib, Xitoyning Amerika tarafining o'rinsiz ayiblashini qabul qilmaydiganligini bildirib bildirdi. Suhbatning oxirida ikki taraf yepiq suhbatga kirgan. Suhbatdan keyin ikki taraf birlashma bayonot e'lon qilmagan. Amerika taraf axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazgan bo'lsa-mu, Xitoy taraf bir og'izmi gap qilmay yig'indan ayrilgan. Amerika parlament a'zolari Xitoyga qarshi yana bir qonun taklifi sundi. Amerika ovozining 19 martdagi xabarida bildirilishicha, Amerika Jumhuriyatlar partiyasidagi 3 kengash palata a'zosi Xitoy savdo munosabati qonun taklifini o'tirg'a qo'yib, Xitoyning mangulik normal savdo munosabati o'rnini bekor qilishini talab qildi. Xabarda qayd qilinishicha, Amerika Jumhuriyatlar partiyasi kengash palata a'zosi Tom Cotton, Jim Inhofe va Rick Scott qatorliklar Xitoy savdo munosabati qonun taklifini o'tirg'a qo'yib, Xitoyning mangulik normal savdo munosabati o'rnini bekor qilishini talab qilgan. 2000-yil 19 sentabr Amerika kengash palatasi ovozga qo'yib, Xitoyga mangulik normal savdo munosabati o'rni berib, Xitoyning dunyo savdo tashkilotiga kirishiga yo'l ochgan. 20 yildan buyon Xitoy savdoda e'tibor berilgan davlatlik o'rnini saqlab kelgan. Bu sebeplik Amerika'nın ishlab chiqarish sohasidagi ishsizlik nisbati darajadan tashqari tezlashgan. Kengash palata a'zosi Jim Inhofe bu haqda to'xtalib, o'zining 2000-yillik Xitoyning mangulik normal savdo munosabati salohiyatiga erishishiga qarshi belat tashlagan birdan-bir kengash palata a'zosi ekanligini ta'kidlagan. U bayonotida men buni 20 yil burun aytdim. Men yana shuni deymanki, biz savdo munosabatini qo'g'lishib, Xitoy kommunistlarining ba'zi reallikiga sal qarashga yo'l qo'ymasligimiz lozim. Xitoyga savdoda mangulik e'tibor berishni oxirlashtirish Xitoy kommunist partiyasiga berilgan kuchli signal bo'lib qolmay, amerikalik ishchilarni qo'llaganlik bo'ladi dedi. Ma'lum bo'lishicha, agar bu qonun loyihasi ma'qullansa, Amerika prezidenti Jackson Vanek tuzish loyihasiga asosan Xitoyning savdoda e'tibor berilgan davlatlik salohiyatini har yili tasdiqlashi kerak ekan. Bu qonun loyihasi orqali yana Jackson Vanek tuzish loyihasi kengaytirilgan bo'lib, agar Xitoy majburiy amgakka selish, jazo lagerlarini ta'sis qilish, tug'utin cheklash, odam organlarini majburiy elib olish qilmishlarini davomlashtirsa, savdoda e'tibor berilgan davlatlik salohiyatini yo'qotadi ekan. Xitoy Biden hukumatidan Trampning Xitoyga qaratgan jazosini bekor qilishini talab qildi.
Valkochisi jurnalining xabarida bildirilishicha, Xitoy Alyaskada o'tkazilgan Amerika-Xitoy uchrashuvida Amerikaning sobiq prezidenti Tramp yo'lga qo'ygan Xitoyga qaratgan jazo tadbirini amaldan qoldirishni talab qilgan. Xabarda qayd qilinishicha, payshanba Alyaskada o'tkazilgan bu yig'in Joe Biden Amerika prezidenti bo'lib saylangandan buyon tunji qitim Xitoy bilan Amerika yuqori darajalik amaldorlarining yuz turani ko'rishishi bo'lib hisoblandi ekan. Xitoy yig'inda Amerikaning kun tartibiga butunlay o'xshamaydigan kun tartibni o'tirg'i qo'ygan. Amerika amaldorlari bo'lsa, yig'indan foydalanib Xitoyning Hong Kongdagi erkinlikka cheklama qo'yish, Janubiy dengizda dengiz armiya kuchini oshirish, Uyg'urlarga elib berilayotgan bostirish, Amerika ittifoqdoshlariga iqtisodiy ta'sir ko'rsatish, aqliy mulk huquqiga daxli ta'rus qilish va tor bexatarligiga buzg'unchilik qilish qatorli harakatlardan andisha qilayotganligini bildirmoqchi bo'lgan. Undan boshqa Amerika yana Xitoy amaldorlarining klimat o'zgarishi, yer sharoiti ommaviy sog'lomligini saqlash qatorli masalalarda ikki tarafning qanday hamkorlashadiganligi to'g'risidagi o'y-fikrlarini bilib beqishni planlagan. Biroq Xitoy boshqacha kun tartibini o'tirg'i qo'ygan bo'lib, Amerikaning planiga yaqinlashmagan. Aksincha Biden hukumatiga besim ishiltib, Amerikadan Tramp davrida Xitoyga qaratilgan nurg'un siyosatlarni amaldan qoldirishni talab qilgan. Xabarda bu ahvolning ikki taraf o'tirsidagi ziddiyatning cho'nqurligi va munosabatni o'nglashning qiyinligini ko'rsatib berganligi qayd qilingan. Atalmish Xinjiang hukumatı Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik qilganligini yana rad qildi. Xitoyning atalmish Xinjiang Uyg'ur avtonom rayonlik hukumatı 18 mart Beijingda axborot yig'ini o'tkazib, Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik qilganligini yana inkor qildi. Bu qitim doiralar yig'inda atalmish diniy zotlarni, ayollar vakillarini, paxtakor va tadqiqotchilarni so'zultib, rayonda Ramazonning cheklanganligi, irqiy va madaniyat qirg'inchiligi elib borganligini rad qildi. Yig'inda Yakan nahiylik islom jamiyatining raisi, Yakan Oltinliq masjidining xatibi Abduvali Ablimet rayonda roza tutish cheklanganligini rad qilgan. Uning ko'rsatishicha, roza tutish cheklandi deyish g'arib taratqularining o'sak so'zi va to'kmiti ekan. U oilasining har yili Ramazonda bemalol roza tutilganligi, Oltinliq masjidida 5 vaqt namoz o'qilayotganligi, musulmonlarning xolisi taroviy namoziga mu qatnash olaydiganligini bildirgan. Yig'inda atalmish Xinjiang ijtimoiy fanlar akademiyasining tadqiqotchisi Mahmud Abduvali Uyg'urlar irqiy qirg'inchilikka uchrayotdi deyishning bema'ni safsati ekanligini ta'kidlab, Amerikadagi kommunizm qurbonlari xotira fondining tadqiqotchisi Adrian Zenizga hujum qilgan. U Adrian Zenizning dokladidagi sonliq statistikalarning to'qib chiqarilganligini ilgari surgan. Adrian Zeniz Xitoy rejimi va davlatlik statistika idorasining sonliq ma'lumotlariga asoslanib, Uyg'ur nufusining ko'payishi yaqinqi 2 yilda 3dan 2 qismdan ko'proq ozayib ketganligini dalillagan edi. Mutaxassislarning ko'rsatishicha, Xitoy rejimi Uyg'urlarning ozayib ketishini Uyg'ur ayollarining erkinlikka erishib, ilg'orlashganligiga bog'lasimi, biroq 1-2 yil ichida bundoq o'zgarishning bo'lishi reallikka sig'maydi ekan. Xalqaro kechirim tashkiloti Sharq Turkistonga aloqador yangi doklad e'lon qildi. Xalqaro kechirim tashkiloti 19 mart Sharq Turkistonga aloqador yangi bir doklad e'lon qilgan bo'lib, dokladda Sharq Turkistonda oilasining ruxsatsiz ballar lageriga qamalgan ballarning quyib berilishi talab qilindi. Dokladda ko'rsatilishicha guvohlik berguvchilardan Mehribon Qodir va Abdulkim Mamtimin 2016 yili Sharq Turkistondagi Xitoyning zulmidan qochib Italiyaga ketganligini va ballarini vaqtliq cho'nglarga topshirib qo'yganligini, lekin uzun o'tmay cho'nglarning jazo lagerga qamalishi bilan ballarining boquchsiz qolganligini, boshqa tuqqanlarning ham jazo lagerga qamalishdan qo'rqib, ballarga ega chiqolmaganligini, o'zlarining 2019 yili noyabrda Italiya hukumatidan ballarini elib kelish uchun ijozat olganligini, lekin Xitoyning bu ishqi to'sqinlik qilishi bilan bolalarning yerim yo'lda Xitoy saqchilari tomonidan tutib ketilganligini va davlat tarmoqidagi bir daril tamg'a avatilganligini aytgan. Mehribon xonim bu vaqtda to'xtalib, bolalarim hozir Xitoy doiralarining qo'lida. Men ularni qaytib ko'ra oladiganligimga ishonmayman degan. Guvohlik berguvchilardan Umar afandimo ayoli Maryam Farux bilan 2016 yilning oxirida Turkiyaga chiqib olganligini, ammo 5 va 6 yoshlik ikki balasini cho'nglarga qo'yib qo'yishga majbur bo'lganligini. Ularning mo cho'nglari jazo lagerga qamalganda ekan, ballarning hech qanday xabarni anglab boqmaganligini bildirgan. Xalqaro kechirim tashkilotidagi tadqiqotchi Alkan Akad Xitoyning Sharq Turkistondagi rahimsizlarga harakati sababli ballarni tashlab ketishga majbur bo'lgan oilalarning intayin qiyin ahvolga tushib qolganligini, ballarning qishiga qaytishga urinigan ota-onalarning ziyonkashlikka va xohlagancha tutqun qilinishga uchrayotganligini bildirgan. Dokladda yana Xitoy doiralaridan jazo lagerlarini taqish, tutqun qilinganlarni qo'yib berish, Uyg'urlarning normal aloqasini asliga keltirish talab qilingan. Angliya parlamenti Sharq Turkistondagi majburiy amgak haqida doklad e'lon qildi. Har qaysi sohadagi mutaxassislar va hukumat amaldorlari zamonaviy qullar amgakining qaytadan o'ttirg'i chiqishi deb ta'riflayotgan
Sharqi Turkistondagi majburiy emgak yaqindan buyon zo'r diqqat qo'zg'ab kelmoqda. Bo'libmi Sharqi Turkistondagi irqiy qirg'inchilik qilmishi hamda majburiy emgakning mavjudligi haqidagi ko'plagan qarorlar va dokumentlarning e'lon qilinishi bilan bu xil yirginishlik qilmishni cheklash haqida orqa-orqadan chaqiriqlar o'tirg'i chiqishga boshlandi. Angliya parlamenti 17 mart kuni Sharqi Turkistondagi majburiy emgak haqida maxsus zo'r hajmlik dokument e'lon qildi. Dokument 3 qismga bo'lingan bo'lib, Sharqi Turkistondagi majburiy emgakning eng yangi taraqqiyoti bu xil majburiy emgak bilan bog'lanishlik bo'lgan ta'minot zanjirining Angliya bozori bilan bo'lgan aloqasi hamda Angliya hukumatining bu xil reallikka qarata nimalarni qilishi lozimligi tafsili sharhlandi. Dokumentda ko'rsatilishicha Sharqi Turkistondagi majburiy emgakning mavjudligi haqida navbatda tog'dak dalil isbotlar to'planib bo'lgan bo'lib, ko'plagan donliq marka sohiblari, parchisetish shirkatlari hamda pan texnika tarmoqlari o'xshamagan darajada bu xil majburiy emgakka chetilib qolmoqda ekan. Bo'libmi Uyg'urlar asosiy aholi bo'lgan bu rayonda 2017 yili yuqori pallaga chiqqan siyosiy bostirishning bevosita natijasi millionlarcha Uyg'urning qayta tarbiyalash nomidagi lagerlarga qamalishida eng kuchlik aks etgan. Shuningdek, buyon Angliyadagi ko'plagan donliq axborot vositalari hamda xalqaro tashkilotlar, bo'libmi Birlashgan Davlatlar tashkiloti, kishilik huquqini ko'rsatish tashkiloti qatorliklar bu vaqtdagi reallikni o'xshamagan nuqtalardan yoritib bergan. Bunundan bir necha ay ilgari bo'lsa, bu lagerlarda qiz cho'qonlarning majburiy yo'sinda tug'mas qilib etilishi hamda sistemalik shakl olgan jinsiy xo'rlik qilmishlarining avj olganligi oshkora bo'lgan. 2017 yildan 2019 yilgacha bo'lgan aralig'da bo'lsa, allaqachon 80 ming Uyg'ur ishchi Xitoy o'lkalaridagi zavodlarga arzon emgak kuchi bilan yotkilib bo'lgan. Mana amdilikda oz degandimi Amazon, Apple, Adidas, Nike, Samsung, Zara qatorliq 80 nacha cho'ng shirkatning bevosita yoki vositalik holda Uyg'urlarni majburiy emgakka selish bilan bog'lanishlik bo'lgan ta'minot zanjirlari orqali o'z savdosini davom qilayotganligi oshkora bo'lgan. Angliya parlamentining bu dokumentida alohida ta'kidlangan yana bir nuqta, har qaysi parlament a'zolarining navbatda Angliya bozorida sotilayotgan turlik tovarlarning Sharqi Turkistondagi majburiy emgak bilan qanchalik bog'lanishi borligini tekshirish haqidagi talabi bo'lgan. Navbatda buningda Angliyani asos qilgan shirkatlar Xitoydan mol import qilganda bu mollarning ta'minot zanjiridagi majburiy emgak holqisini tekshirish hamda Angliya hukumatining bu haqda aniq qaror chiqarishidek ikki turlik muhim xizmatni tamomlash zarur ekan. Dokumentda alohida o'rin egilgan yana bir mazmun Sharqi Turkistondagi paxta mahsulotlarining ishlab chiqarilish masalasi hisoblanadi. Bo'libmi Xitoydagi paxta ishlab chiqarishning 85%ini tashkil qilgan Sharqi Turkiston shubhisizki Xitoyni asos qilgan kiyim-kechak savdolarining eng chuqur ham ashyo bahosi bo'lib qolgan. Shundoq bo'lgan ekan, Angliya bozoriga kelgundek eqib kirayotgan kiyim-kechaklarni, bo'libmi Xitoydan import qilinayotgan kiyimlarni majburiy emgak bilan munosabatsiz deb qarashga hech qanday bahona bo'lmasligi lozim ekan. Ular bu vaqtdagi aktiv natijalar qatorida Angliyadagi kiyim-kechak savdosi qilguvchi ikkinchi cho'ng savdo shirkati bo'lgan Marks Spencer shirkatining Sharqi Turkistondagi majburiy emgakni man'i qilish uchun oshkora bayonot e'lon qilib, biz Sharqi Turkistondan butunlay chekinamiz deganligi alohida olqishlangan. Dokumentda yana TikTok, Disney shirkati qatorliq siyosiy kontrollik bilan aloqamiz yo'q deb maydisiga mushtlab yurgan shirkatlarning mohiyatda Xitoydagi Uyg'urlarni bostirish va majburiy emgakka selish qilmishiga vositalik holda yordam berayotganligi keskin tanqidlangan. Xitoy Adrian Zenis va ayol guvohchilarga pastkashlik bilan hujum qilishga o'tdi. Amerika Birlashma Agentligi qatorliq ko'plagan taratqularning xabar qilishicha Xitoy tashqi ishlar ministrligi 18 mart kuni atalmish Xinjiangga munosabatlik axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazgan bo'lib, yig'inda atalmish Uyg'ur avtonom rayonlik partikom tashviqot bo'limining muavin boshlig'i Shu Guishang Uyg'ur vaziyatiga oid tadqiqoti bilan tunilgan donliq tadqiqotchi Adrian Zenisni Uyg'urlar haqida yolg'on uchur tarqitib, Xinjiangdagi Xitoy amaldorlari va shirkatlarining jazolanishiga sabab bo'ldi deb ayblagan. Hamda atalmish Xinjiangdagi ba'zi shirkat va shaxslarning advokat taklif qilib, Adrian Zenisning ustidan ariz qilish orqali undan kechirim so'rg'uzish, shirkat va shaxslarning yo'qolgan innovativ va uchirgan iqtisodiy ziyonni to'lab berishini talab qilmoqchi ekanligini aytgan. Bundan ilgari mo Shu Guishang bir necha qitimlik axborot e'lon qilish yig'inlarida Adrian Zenisni 1 milliondan ortiq Uyg'ur lagerlariga solandi, Uyg'urlarning nufus ko'payishi cheklandi deb reallikni burmildi deb ayblagan edi. Amiliyatda tadqiqotchi Adrian Zenis Xitoy rejimining rasmiy hujjatlari va sirtqa oshkorlanib ketgan uchurlardan foydalanib, Xitoy yushirib kelgan haqiqatni oshkorlagan bo'lib, bularning ichida lagerlar masalasi, Uyg'ur ayollarini tug'mas qilib etish va majburiy emgak masalasi qatorliqlar bor edi. Yaqinda OTX MBC televiziyasining bir programmasida majburiy emgak va ballarni oilasidan ayirib etishning cho'nglar bilan ballar o'tirishidagi madaniyat, din va til aloqasini azaytadiganligi Shunaqla ota-onalar bilan ballarning noyati osonlik Xitoyning mingyush obyektlariga aylandiganligini o'tirg'i qo'ygan edi.
Yaqında Sharqi Turkistondagi ba'zi korxona va shaxslarning ziyonni to'litish uchun tadqiqotchi Adrian Zenizni sotqa bermoqchi bo'lganligi va Xitoy rejimining buni qo'llaydiganligi xabar qilingan edi. Bu qitimqi axborot e'lon qilish yig'indi yana Xitoy tashviqot o'rinlari Uyg'ur ayollarining vakili sifatida Qashqardan Gulboston degan ayolni so'zultib, yezilarda har bir Uyg'ur oilasining 2-3 tin balasi borligini, majburiy tug'utni cheklashning mavjud emasligini aytib, Adrian Zenizni yolg'onchiga chiqarmoqchi bo'lgan. Ondan atalmış Abnumraylıq hükümet akbarat işxanısının bayanatçısı Elican İnayetmo tədqiqatçı Adrian Zenizğa rədiyə berib, sallıq məlumatlarını uydurub çıxırıb, Uyğur ayallarının köp qısımı tuğmaz qılınğanlıqdak saxtı görünüş payda qıldı deyib ayıbligən. Xitay rejimi yana bu qitimliq akbarat elan qılış yığınıda lagırdın qutulub çıxan deyken, uyardaki qabahatli keçmişlerini dünyaya aşkarlıqan Uyğur ayal şahitlerinin burunqa ərlerini sözültüb, ayal şahitlerine pəskeşlik bilen hücum qılgan. Adrian Zeniz 18 Mart günü özünün Twitter hesabında mundaq yazgan. Xitay rejimi 3 saat axbarat elan qilish yig'ini ichib, men öz tadqiqatimda isbot ko'rsatgan Uyg'ur shahidlarga hujum qilgan. Uyg'ur ayol shahidlarga hujum qilingan bir videoda ularning burunqa erleri ularni ig'izga olg'usiz gaplar bilan haqoratlagan. Adrian Zeniz Xitayning bu qitimliq axborot e'lon qilish yig'ini haqida mundaq dedi. Xitay rejimining manga qilganlari go'yo ular jon talashayotgandek ta'sir bermoqda. Ular Uyg'ur shoirlarga barg'an siri sharmandalarga hujum qilyapti. Bu intayin yirginishlik qilmishdir. U yana Xitoyga yurgizilgan iqtisodiy jazo elib kelgan besim va bir qism g'arb davlatlarining Xitoyning qilmishini irqiy qirg'inchilik deb bekitishi hamda 2022-yil Xitoyda o'tkazilgan qishliq olimpik musobaqasini boyqut qilish sadolarining kuchayishiga agishib, Xitoyning uning shaxsiyatiga qilgan hujumlarining kuchayib ketganligini aytgan. Ma'lumotlarga qaraganda Xitoyning bu qitim davlat ichi va chat el muxbirlarini to'plab Sharqi Turkistonga munosabatli axborot e'lon qilish yig'ini ochishi, jumladan Adrian Zenizni ayiblashi mushining bilan 5-chi qitimliq ekan. Bu qitimliq axborot e'lon qilish yig'ini Xitoyning teximi zaharxandalik va sharmandalik bilan qilgan hujumi hisoblanadi ekan. Afg'oniston Taliban uchrashuvlari oxirlashdi. Rusiyaning sahibxonligidagi Afg'oniston Taliban tinchlik uchrashuvlari oxirlashdi. Afg'oniston hukumatı bilan Taliban tinchlik uchrashuvlarini tezlashtirishda o'zaro kelishdi. Afg'oniston hukumatı bilan Taliban oxiri yo'q tinchlik uchrashuvlarini qaytadan jonlantirish masalasida kelishdi. Biroq Taliban uchrashuvlarning davomlashishi uchun Amerika askarlarining Afg'onistondan chekinish shartini takrorladi. Bu qatimqi uchrashuvlarga Turkiyaga vakolatan Moskva bosh elchisi Mehmet Samsar ishtirok qildi. Rusiya, Amerika, Xitoy va Pokiston uchrashuvlarni davomlashtirish qarorini mamnunlik bilan qarshi olganliklarini bildirdi. Uchrashuvlarning keyingi qitimligi Istanbulda o'tkazildi. Turkiya tashqi ishlar ministri Mavlud Chavusho'g'lu taraflarning aprel oyida Istanbulda uchrashishi mumkinligini e'lon qilgan edi. Turkiyada bir kun ichida Xitoy virusi bilan yuqumlanuvchilar 21 mingdan oshdi. 19 Mart Türkiye Cumhuriyeti Sahiye Ministeri Fahrettin Koca bir gün içinde Xitay virüsü bilen yukumlanıqçılarının 21.030'ı yetkerlikini ilan kıldı. Ministerinin malumatıya asaslanğanda Türkiye'de Xitay virüsü bilen yukumlandı deyip kuman kılıngan 187.859 kişi tekşürülüşü arqalıq, yeniden 21.030 kişinin yukumlanıqalıqı eniklanğan. Nöbeti 934 kişi doktorxanı bulup bir gün içinde yana 87 kişi qaza kılıp, 18.119 kişinin salametliği əsliğe gelgen. Türkiye'de Xitay virusu tarqılışı başlayandan beri salametliği əsliğe gelgenler cemi 2.788.000'a, qaza qılgallar 29.865'e, kesili iğir bimarlar 1.547'e yetken. Ministerlik xatarının künsürü küçüğü vatqallıqını şunlaşqı musabı saqlaş, maskı taqaş ve tazılıqı riayi qilişinin intayin muşimliğini təkidledi. Uğur Şahin bu ay Türkiye'de vaksini emleşki başlayışı mümkünlikini bildirdi. Germaniya Biyotexniki şirketinin kurguçı şeriki Profesör Doktor Uğur Şahin, muşu ayının ahırları Türkiye'de vaksini emleşki başlayış ihtimallıklarının varlığını etti. Şahin, Anadolu Agentliği bergen bayanatı da vaksini emleş faaliyetlerinin kan kanat yeyişiğe ergeşip, Avrupa'da yaz mevsiminin ahırlarıca immunitki ilişkili bulduğalıqını əskertiş bilen bir vaqtta, Xitay virusi yuqumining yeni to'lqinining uda bir qancha ay insoniyat bilan birlikda bo'lganligini ta'kidlab mundoq dedi. Imkon qadar yuqumlanishning oldini olish intayin muhim. Buningga parallel holda davomli vaksina emlashimiz kerak. Turkiyaga avatilgan 4 million 500 000 quti vaksina to'g'riligimi to'xtalgan Shahin mundoq deb ko'rsatdi. Bu vaqtda texnikalik va sifat kontrol xizmatlarini ishlashga majbur edik.
Bu xizmətlər aldın qəbdi tamamlandı. Əgər həmmə işlər oğuşluq yürüsə, Muşu ayının axırları Türkiyədə vaksini əmləşini başlayımız. Türkiyəgə 2021 yılının kiyinki yerimədə texamı köp vaksini əvətiş məsəlisi də tırşıvatımız. Nişanlarının bu yılının axırlıqıcı işləb çıxırılgan vaksini miqtarını 2,4 milyard qutuğu 700 işgərlikini əskərtgən Şahin Mundaq dedi. Niyetimiz yeterlik miqtarda vaksini işləb çıxırış arqalıq bütün dünyaya vaksini yetiştirişdir. Bu sayede normal hayatka kayıtışını nişan kılıvatımız. Pekat Avrupa'nı koğdaş arqalıqla bu yukumunu yenilmeyimiz. Şunu pütkül dünyanı koğdaş gerek. Bu haqiqatını aldı bilen siyaset ögündü, andın şununla asasen hareket kılıdı. Yeni bir tarafdan Türkiye Cumhur Reislik Mahkemesi bayanatçısı İbrahim Kalın, Germaniyanın en ali devlet medali bolgan yıldızlık şeref medaliga layık görülgen Türk alimler özlem türeci bilen Uğur Şahin'ni tebrikledi. O Twitter sahibisinde elan kılgan bayanatı da Germaniya tarafından yıldızlık şeref medali takdim kılınan Türk alimler özlem türeci bilen Uğur Şahin'ni Xitay virüsü yukumuna karşı yerşari karakterlik küreşte muhim rol oynap, Pütkül insaniyetke ümit çırığı yağdırganlıkları üçün tebrikleymen digerlerini bildirdi. Hürmet için huzur görüşler. Şunaklı bir günkü haberimiz Muşya'da ahırlaştı. İnşallah etki haberimizi görüşükçe eserlerine Cenab-ı Allah tapşırmız. Şunaklı program ahırda ekran arasındaki barlı hizmet taşırmağa köptün köp rahmet eytimen. Esselamu aleykum ve rahmetullah.